Tepa Cholboq qishlog'idan azizlar, birsiga 200 dollar kelgan. Bugunnikilardan birsiga 100 dollar kelgan. Mamat Rojibamiz 63 azizdan birsiga kelgan. Marbot akasidan do'stlar qo'yan quloq birsiga kelgan. Onorboy akasidan birsiga salom kelgan. Xayrullo akalardan birsiga 1000 dollar salom kelgan, omon bo'lsin. Taka og'ir, taka. Taka og'ir. O'rtada bir tushib qolyapti, o'rtada. Borish ham, kelish ham farqi yo'q. O'rtada tushib qolyapti. Tushib qolyapti o'rtada. Taka og'ir lekin. Taka og'ir. Abdurovning sinfdosh do'stlaridan aziz do'stlar, bir tuya solim kelgan, solim berganlar niyatlariga yetsin. Ilohim yaxshi kunlaringizda, to'ylaringizda mana Hayit polvon, Sherqo'zi polvon Abdurahmon polvon 62 razizda bo'lyapti, 62da. Xudo xolasa Oqtoshda 27-kuni.